Əziz tamaşaçılar, salam. Londondan BBC Uzbek kursatını başlayırıq. BBC yangiliklər bilan mən, Luiza Skendari. Afg'onistonning Parvon viloyati dohil qator viloyatlardagi halokatli selovlar oqibatida 100 ga yaqin inson halok bo'lgan. Pokistonda koronavirus vahimalari ortda qoldimi? Nima uchun u yerda kutilgandan ko'ra kamroq o'lim hollari yuz bergan? Savollarga javob izlaymiz. Maymana bozorida poliz mahsulotlari, xususan qovun tarvuz savdosi qanday kechmoqda? Shahar bozoridan suhbat. Tarkonlar deyə pozisiya nazik nəsə, 2 rəzən və səsə sonra məsələ girtə, 2-3 rəzəcə toqatı bu. Parvon viloyati markazi Chorkor shahrida o'tgan kecha halokatli selob yuz berdi. Qattiq yomg'ir ortidan tungi soat 3larda kuchli suv toshqini shaharning qator mintaqalariga kirib kelgan va rasmiylarga ko'ra 70 ga yaqin inson halok bo'lgan. Ko'plab uylarni suv yuvib ketgan. Selob yana qator boshqa viloyatlarda ham yuz bergan va halok bo'lganlar umumiy soni 100 ga yaqin deyilmoqda. Shafi Begog'li tafsilotlar bilan. Parvon viloyatining markazi so'nggi suv toshqinida eng ko'p talafot va xisora ko'rgan mintaqa deb belgilandi. Yarim tunda mahalla aholi uyquda bo'lgan payti selob yuz berdi. Natijada odamlarga talafot yetkazildi. Bir qanchalari qurbon bo'lishdi. Mintaqa yashovchilaridan biri selob haqida shunday dedi. Oila a'zolarim omon qolishdi, ammo o'z mahalladosh yaqin do'stlarimni qo'ldan berdim. Birta emas, ikkita emas, ko'pchilik hayotini yo'qotdi. 50 dan ortiq kishi jon berdi. Parvon viloyati rasmiylari davlat rahbarlari tomonidan og'ir ahvolga tushgan oilalarga yordam va'dasi berilganini aytmoqdalar. Ayni holda favqulodda holatlar bo'yicha davlat vaziri hodisadan kelib chiqqan vaziyatni o'rganish uchun bu viloyatga yetib borgan. Bizning olib borayotgan amaliyot necha bosqichda amalga oshadi. Qutqaruv va sayyor temlari va qo'limizdagi hamma imkoniyat bilan dastlab uy joylarini suv bosib qamalib qolgan odamlarni qutqazishimiz lozim. Keyin yaralanganlar davolash uchun sog'liq markazlarga yetkaziladi. Parvon dohil mamlakatning Lugar, Panshir, Kopiso, Maydonvardak, Nuriston, Paktiyo va Paktika viloyatlarida ham selablar yuz bergan. Ushbu viloyatlarda ham aholiga insoniy talafot va moliy xisora yetkazilgan. Bugun yuz bergan qattiq yog'ingarchiliklar tufayli Gardez bilan Tera mintaqasi orasida joylashgan yo'l tarafi yuzga yopilib qolgandi. Yog'ingarchilikda moli va joni talafot ham bor. Afg'oniston tog'li hudud har yili suv toshqinlari yuz berib turadi. Va har bor aholiga insoniy talafot va moli zarar yetkaziladi. Afg'oniston havo shinoslik idorasining 2 kun muqaddam bu viloyatlarda qattiq yomg'ir va selob yuz berishi mumkinligi haqidagi ogohlantirishlariga qaramay, davlat har gal tayyor emas va baxtsiz hodisalar rasmiylarni hayratda qoldiradi deganga o'xshaydi. Shafi Begog'li, BBC Kobul. Mutassil ro'y beruvchi tabiiy ofatlarga rasmiylar Afg'onistonda ne qadar tayyorgarlik oladilar deb o'ylaysiz? Bu borada fikrlaringizni bizga ijtimoiy tarmoqlardagi BBC O'zbek Afg'oniston safhalari orqali yo'llang. YouTube'da ham kanalimiz BBC O'zbek Afg'oniston. Pokistonda aholi zich yashaydigan yirik shaharlarda COVID-19 dan o'lim holatlari yuqori bo'ladi degan bashoratlar ro'yobga chiqmagan. Mutaxassislar uchun bu kutilmagan holat edi va hozirda sabablarini o'rganishmoqda. Kasallikka chalinish sur'ati ham keskin tushgan, lekin karantin choralari yengillashtirilishi ortidan kelgusi to'lqinlar kelib chiqishi mumkinligi haqida xavotirlar bor. Pokistonda jun oyidagi bir necha hafta mobaynida kasalxonalardagi koronavirus bemorlari mana shunday holatda edi. Bugungi kunda ko'plab kasalxonalar bo'm-bo'sh. Hayot oddiy holatga qaytmoqda. Bu mamlakat o'zining abgor sog'liq tizimiga qaramay, kasallikning eng yomon bosqichdan qutilgan bo'lishi mumkinmi? Xo'p, kasallik soni qanchalar kam?
پاکستان، بریتانیا یاکی باشقه غربی دولتلرگه قرگنده 1 میلیون اهالی باشگه کووید 19 دن اولم و کسرلیگنه یقتلش حالتلره کمراق بولده. و کورنشی چه یرک شهرلرده قوشنی هندستانده گدن وزیعت انچنگ یخشی ایده. بز هله هم ویروس ترقلشتن آگاه بولشمز کرک. لیکن باشقه توموندن اقتصاد ناشمسک میلیون لب آدم آچرچلیکه دوچ گلده. Ammo rasmiy ma'lumotlarga ishonishimiz mumkinmi? Mamlakatda test o'tkazish miqyosi kichik va haqiqiy holatlar soni ancha yuqori. Ammo musbat test natijalari soni ham kamaymoqda. Shuning uchun kasallik tarqalishi sur'atlari pasayotganiga o'xshaydi. O'limlar soni aniqroq ko'rsatkich bo'lishi mumkin. Katta shaharlardagi qabristonlarda dafn marosimlari sezilarli darajada ko'tarilgan. Ammo bu o'limlarga sabab faqatgina koronavirus bo'lgan deb aytib bo'lmaydi. Ammo har qanday holatda o'limlar soni xalqaro miqyosdan anchayin past bo'lganiga o'xshaydi. Nega? Pokistonda aholining aksariyatini yoshlar tashkil qiladi. 65 yosh va undan katta yoshdagilar koronavirus eng ko'p ta'sir ko'rsatadigan guruh hisoblanadi. Pokistonda bular aholining atigi 4%ini tashkil qiladi. Kasallik tarqalishining yana bir muhim omili bu kasallikni yuqtirgan aholining ijtimoiy doirasi qanchalik kattaligidadir. Bizning ijtimoiy doiramiz kuniga qancha odam ko'rayotganimiz Pokistonda va rivojlanayotgan mamlakatlarda juda cheklangan. Koronavirus holatlarining kamayishi yangi mahalliy karantin siyosati bilan bir vaqtda to'g'ri keldi. Ammo ular bu qadar qat'iy bo'lmagan. Shu bilan birga mamlakat bo'ylab masjidlar ochiq edi. Ammo mutaxassislar ehtiyotkor bo'lishni maslahat bermoqdalar. Aholida ko'proq ogohlik paydo bo'lgani belgilari bor va bu katta rol o'ynagan bo'lishi mumkin. Lekin hamma yerda ham shundaymi? Men bunday deb aytmagan bo'lardim. Amaldagi vaziyat anchayin murakkab. Bu shunchaki o'limlar soni kamaydi va biz vaziyat ustidan nazoratni qo'l ostiga oldik, g'alaba qildik degan sodda vaziyat emas. Avstraliya, Vietnam va boshqa joylarda biz yana kasallik qayta takrorlanishi mumkinligini ko'rdik. Virus haqida hali ham ko'p narsalar ma'lum emas. Shaharlardan ko'proq qishloq joylariga sayohat qilayotgan mahalliy sayyohlarning ko'payishi bilan virusning yangi to'lqini boshlanishi ehtimoli tashvish tug'dirmoqda. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz, kunning boshqa xabarlari. Amerika jamhur raisi turmush o'rtog'i Melania Trump jamhuriyatchilar hezbi anjumaniga qarata nutqida mamlakatda irqiy birlikka da'vat qildi. Xonim Trump amerikaliklarni odamlarning irqiga qarab xulosalar chiqarishni to'xtatishga chaqirdi. Jamhur raisi Trump novembr oyiga rejalangan jamhur raislik saylovida demokratlar hezbidan Joe Bidenga raqibdir. Amerikada polis tomonidan qora tanli shaxsga o'q otilgani ortidan 3-chi kun Kenosha shahrida davom etayotgan namoyishlarda yuz bergan otishmada 2 kishi o'ldirilgan va 1 kishi jarohatlangan. Aytilishicha otishma 2 raqib guruh o'rtasida yuz bergan. Tungi cheklov vaqti kiritilganiga qaramay namoyishlar yana ko'chalarga chiqishgan va polis bilan ham to'qnashuvlar yuz bergan. Indoneziyada pashalar tarqatuvchi kasallik dengi bezgagiga qarshi o'tkazilgan tajribaviy loyiha kasallikning keskin kamayishiga olib kelgan. Pashalarga inson uchun zararsiz bo'lgan bakteriyani vaksin orqali berib, kasallanish hollarini 75% kamaytirishga muvaffaq bo'lingan. Bu kasallik jahon bo'ylab yiliga 100 millionlab insonga yuqadi. Yoz fasli meva, sabzavot va poliz mahsulotlari uchun pishiqchilik mavsumidir. Bozorda ular bilan savdo qiluvchilar uchun esa ishning eng qizigan vaqti. Bu yilgi pandemiya manzarasida savdo qanday kechmoqda? Maymanalik mahalliy jurnalist Zohir Aniq qovunshunoshlardan biri bilan suhbatlashgan. Bular inoqa bir xo'jadukdan kelgan shu maymanaga. Biz deb qoladan olamiz, sotamiz shu yerga. Xo'ja dukkan shibxona kelgan. Xo'ja shibxona. Bu tanisi ham bor ba'zilari, shu maymanani o'zining ham bor, mana bu Qo'shboydan keladi, mana bu Men daraxtdan keladi, shu yerdan keladi. Bu tanisi shunda qatam? Bu tanisi ham peylar maydaroq, keyroqdan kattaroq kelaveradi, bilasiz. Qancha sotasizlar? Qancha olasizlar, qancha sotasizlar? Buni rafiq 2-3 raqam mol bo'ldi. Mana balginalar bor, 100 rupa keladi, bir zo'r pasotamiz.
بله با بر ذکر بگیرد بر زیر پس اوت اوز بیشتر بوره فهمم بالاخره سوت اوز تا یه خورده گوش پلی کی داده نشوند بالاخره سوت است تیر دیگه نشوند خود بار بذارم شلوغ ابو خراب بله بیان خسا بو آن این ترکالی دیگه پوستی نازک نرسه یکی رو زن و سه سهار مسال گرفت یکی چه دیگه توقعاتی با منه تربیت چه دهمی آمده مسال خوانی یکی چه زن رو گرفت سهار نمره پیدا برادر بودش و دیگه چه شیرنام با یاش خوانی است بو مایمالانه باشه قایسته ماره کبرا بو مثلا بو رفت فقط شو پیلن کی بود مین درقه کبرا بود در حال حاضر مین درقه بیشکن خوش باید رو گشتیده کرده باشه من خلادن کرده علمار را واسه بر یکی افتادن رو کرده پیلن شو مین درختن کرده و قل و قشتا و خوش باید رو گشتیدن شوی پس پس تمال دادن کرده بودن بو برگره ایده بلن؟ بلن برگره ایده بلن و بو مزاردن کرده سمنگانده شد پنگی تا شرخانده برگره ایلردن بو بیم کرب شیرین مثل بو سابق لبت گرز بر نفر کرده مسلکتاره که ایتده بو اشا سابق قدم سابقانو تخمدن دیدم اونو بلدیز کب شیرین هم با بخاطر شو رنگ خراب بسیم وزی کب شیرین دو دو اشقه هم بخاطر بلو بنا هم اخنوات دو اخشدن که ند بلدیز کب شیرین دو مردم دو مرد بگر نازی پچا بلو تمام فقط نوک دید هم شیرین هم سولی شو یه این خلا زیر ایزا میده چون های اشقه هم ناگیه مثل خیده ناگیه مثل چونی سر جایی کب بلا نوک خوان هم دیدم اخنوات نوک خوان دیدم کب راشه مالی بچا کرد یخش کامون بود کلی بقا بو نچه رقم کامون با حاضر بازارگه کلده بازارگه رفت و تربیش رقم کامون باش بود نچه رقم تانیست من تانی هستم شد بودتا بلگنه با بودتا زنبوشه با بودتا گرگه با بودتا اخنوات با بودتا جنپیر با بودتا اسخلانه با آسیت رقم کن بادم قنده مردم اقتصاد یخش مالا مرا بالاخره بلده مسد هوا گرم مردم کبرا مسد نیوه آلد شو ترکالی دیسه شو تربز خواه شو نانشتلا یخشی مسد بده کس بلده یخشی مایمنالیک قوون فروش بلن صحبت ایده افسانوی فوتبولچی لیانل مسی برسلونا جماسدن کتش حقیده عریزه برده. 16 یلدن بیره برسلونا جماسده اوینب کلگن 33 یاشلی مسی اروپا قهرمانلر لیگ فیناله ده بایرن میونک جماسده 802 حساب بلند یتقزلگندن سون کتماخچه ایکنلگینه معلوم قلگن. اما برسلونا گه گره بونین اچون میلیون لب دولار حق تولنش کرکتر. او شبهس از دنیا ده که این یخش فوتبولچه اما لیانل مسی 14 yil o'ynagan yagona tim Barselonadan ketishni istaganini aytdi. 10 kun oldin ular Yevropa Qahramonlar Ligida Bayern Munich bilan o'yinda 2-8 hisobida mag'lub bo'lishdi. Messi timni kuchsiz va himoyasiz deb atadi. Musobaqada yoshlari baland bo'lgan o'yinchilar qatnashgan va Barselona bu mavsumda hech qanday kap yutmagan. Timda katta o'zgarishlarni olib kelish uchun Ronald Koeman yangi bosh murabbiy sifatida tayin etildi. اما لینل مسی یعنی ترکیب تا بولش نخواهد لامید. بعضی مخلص‌لر بونگ رهبریت نه عیب لشاد. وضعیت هم اوچن ناقلایی. باشتقلر حالا قچون استفاده چکش ترکیه رکیده. نتیجه یمون باشکارو یمون. اولی رقده ایجاب نرسه یوک. اولی رکلاب نیوک قلش یابد. میسینین کتشن استاش عاد حالت. باشکارو مطلق یمون بولگن. Hozirda faqat Messining huzuri bizga umid yaratgan. U ketmasligi kerak. Hech bo'lmaganda shu shaklda ketmasligi kerak. Uning o'zi bir muassasa. U Barselonaning ramzi. Futbolchi shartnomadagi bir modda asosida darhol Barselonani tark qilishi mumkinligini aytmoqda. Timning ta'kidlashicha ushbu moddaning muddati 10 juloy kuni tugagan. Shuning uchun 2021 yilning yozigacha Messining tim bilan shartnomasi bor. Ya'ni undan oldin uni istagan har bir kishi deyarli 830 million dollar to'lashi kerak bo'ladi. Biroq o'yinchi koronavirus tufayli uzaytirilgan mavsumni qoplash uchun jolay oyi muddatini uzaytirishi kerakligini aytadi. U qaysi klubga qo'shiladi? Manchester City va Paris Saint-Germain aniq tanlovga o'xshaydi, chunki Messining bu klublar bilan aloqasi bor. Ammo Barselonani tark qilish masalasi ko'rilishicha mahkamada hal etilishi mumkin. BBC Uzbek ko'rsatuvi o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi ko'rsatuvimizga qadar xayr.